Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, YouTube ishqibozlari. Короче, gapni cho'zmayman. YouTube kanalimizni ko'rayotgan do'stlarimiz mana shu Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlarini so'rab qolaman. Всё. Maqtanmayman, o'zimni maqtamayman. Короче, jigarlar, Telegram kanalga kirib ko'ringlar o'zlaringiz. Hammasi 100%, hammasi 100%. Stavkalar emas, mani gaplarimga. Aniq hisob o'ynayapmiz. Mana kecha Manchester City va Burnley o'rtasidagi uchrashuvga aniq hisob o'ynadik. Topganlar 20 ming so'mdan pul mukofotini qo'lga kiritdi. Bugun ham aniq hisob o'ynab qo'yibmiz mana, jigarlar. Stuttgart va Freiburg o'rtasidagi uchrashuvga agar taxmini to'g'ri chiqib qoladigan bo'lsa, kecha 20 ming edi, bugun 30 mingdan qildik. Agarda kanalimizga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimizni topolmayotgan bo'lsangiz, kommentariya bo'limida ссылка qoldiraman, ustiga bitta bosasiz, Telegram kanalimizga olib kirib ketadi. Tushunarlimi, jigarlar? Hammaga omad, короче.